Hammaga salom, do'stlar. Do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan sarmoya tarzida pul ishlab boramiz, do'stlar. Telegram hamda YouTube kanaliga a'zo bo'lib qo'ying, sizlarga sarmoya svetlar chiqarib boraman. Do'stlar, bu sayt havolasini video tagida hamda kommentariyada qoldiraman. Hozir ushbu saytda ro'yxatdan o'tishi, mana, "Войти" degan tugma bor. Shu tugmani ustiga bir marta bosamiz. Bosgandan so'ng, mana, "Registratsiya" degan tugmaga bosamiz. Bosganimizdan so'ng, do'stlar, qarang. Birinchi qatorga o'zimiz email pochtamizni, ikkinchi va uchinchi qatorga bir xil parol yozib, registratsiya tugmasiga bosib, ro'yxatdan o'tib olamiz. Do'stlar, mana biz saytdan ham ro'yxatdan o'tib oldik. Endi ro'yxatdan o'tib olganimizdan so'ng, do'stlar, bu yerda misol uchun turli xil bo'limlar bor. Ya'ni qarang, mana bu yerda biz mana bu vazifalar bajaradigan bo'lsak, bizga mana shuncha pul to'lab beradi ekan. Bu yerda, mana, ko'rib borasizlar, turli xil bo'limlar bor. Bu bo'limdan biz asosan, do'stlar, ya'ni video ko'rib pul ishlab boramiz. Buning uchun, qarang, mana uchta nuqtaga bosamiz va bu joydan hozir, mana, "Новые задания" degan bo'limiga o'tib olib, hozir sizlarga vazifalarni bajarib olishni ko'rsataman. Do'stlar, bizni shu bo'limga olib o'tadi. Olib o'tgandan so'ng, qarang, bu joyda turli xil vazifalar bor. Ya'ni qarang, bu joyda, mana, narxi, misol uchun, mana, 0,3 rubl, 0,2. Misol uchun, qimmatroq video kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bu "Цена" degan tugmani ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, bizga narxi qimmat bo'lgan vazifalarni chiqarib beradi. Bu joyda, mana, ko'rishimiz mumkin bo'ladi, mana, bizga vazifa chiqarib berdi. Hozirda, misol uchun, mana bu vazifalar mavjud emas, chunki bajarilgan. Hozir, mana, 75 rubllik vazifa bor. Buni ham kirib olib, bemalol bajarsangiz bo'ladi. Mana, 30 rubl, 26 rubl, mana, 25 rubl. Do'stlar, bu saytda, misol uchun, juda ham ko'plab vazifalar chiqarib boradi. Mana, "Следующий" degan tugmani bosib, keyingi bosqichga o'tib olib, misol uchun, olsak bo'ladi. Mana, 25 rubllik, misol uchun, kirasiz. Kirgandan so'ng, misol uchun, shartlarni o'qiysiz, ya'ni Google tarjima orqali tarjima qilib, shartlarni bajaradigan bo'lsangiz, sizlarga mana shu pul beriladi, do'stlar. Xuddi shunaqa tartib, misol uchun, bemalol biz oddiy vazifalarni ko'rib olib, ya'ni bajarib, misol uchun, sarmoya tarzida kuniga 100 rubl, 200 rublgacha bemalol ishlab borsak bo'ladi. Bu saytda yangi vazifalar ham juda ham ko'p chiqib boradi. Mana, vazifalar ham bo'limi ham bor, juda ham ko'p vazifalar bor. Mana, "Следующий" degan tugmani bosib, keyingi bosqichga o'tsangiz bo'ladi. Keyin, do'stlar, mana, задание bo'limida turli xil задания lar bor. Ko'rib olib, misol uchun, chiqasizlar. Bu joyda, mana, партнёрский программа ham bor. Do'stlaringizni ham taklif qilib olib, ishlab borsangiz bo'ladi. Keyin, do'stlar, bu saytda biz, misol uchun, hisobimizga yig'ilgan pullarni ham bemalol, misol uchun, chiqarib olsak bo'ladi. Bu pul chiqarishni ham hozir, mana, asosiy bu profil bo'limiga o'tib olib, yechib olishni ham ko'rsataman sizlarga. Mana, profilimiz ustiga bosamiz hamda, mana, "Мой баланс" degan tugmani bosib, misol uchun, biz, qarang, hozir biz mana bu bo'limga o'tadi. O'tgandan so'ng, qarang, bu yerda, mana, biz Payeerga, misol uchun, bemalol hisobimizdagi pullarimizni yechib olsak bo'ladi. Hozirda meni hisobimda nol nolligi uchun hozir, misol uchun, pul yecholmayman. Hisobimizda pullar bo'lgandan so'ng, bemalol, misol uchun, "Вывести" tugmasini bosib, Payeer hamyonimizga pullarni rublda chiqarib olsak bo'ladi. Do'stlar, xuddi shunaqa tartibda, misol uchun, sarmoya tarzida ishlab borsangiz bo'ladi. Telegram hamda YouTube kanaliga a'zo bo'lib qo'ying. Bironta saytni video qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, misol uchun, Telegram orqali личка mga yozadigan bo'lsangiz, sizlarni, misol uchun, saytlaringizni sizlarga referal bo'lgan holatda video ham chiqarib berishim mumkin. Hammaga omad! Videoga layk yozish esdan chiqmasin.